Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli körülmeler. Haftalık muhim haberle programımızı görüşmelerine karşılamız. Ben Abdullah Yalçın. Kadirli körülmelerimiz bugün şikman şikar mı? Üçüncü yanvar Her yakşembe günü ettiğinde bir hafta cereyanda bittiğimiz Şark Türkistan ve dünya gün tertipi bulup ötken en muhim haberlerine huzurla sunup kitabımız bugün bu şunun cümlesinin huzurla da turuptumuz. Aldı bilen biz bu haftadaki Ən mühim xəbərlərimizə bir göz yurgutub össək mövzulara. Birinci xəbərimiz Xitay rejimi Xitay səyahətçilərinin təşkirüşünə yoluq qoyğan dövlətlərə təhdid saldı. Mövzulu xəbərimiz. Və Avroasiya korohhi Şi Jinpeng hökuməti 23-cü ildə yarışı arədəki ən çox siyasi xəter mövzulu xəbərimiz oldu. Şunaqla Xitayın 3-cü aviyamadkisi Dings siniqini başladı mövzulu xəbərimiz. va shanxay aholisining 70 prosentini xitoy virusi bilan yuqumlang'anliqa bildirilmoqda mavzui xabarimiz bo'ldi va natoning sobiq amaldori tayvanni ziyorat qildivui xabarimiz shunda qia yevropa ittifoqi xitoy sayohatchilarni tekshirish masalasida o'rtoq tunish hosil qildia xabarimiz bo'ldi va dunyo sahiya tashkiloti xitoyning soliq ma'lumotlarga ishonmaydianlqi e'lon qildixabarimiz va xitoy bosh alchisi turkiyaga javob berib yana jinoyatlarni yoshirishga tirishdia va tolibon xitoy sherikti bilan afg'onistonnin shimolida neft chiqarishga kelishdi mavzuli xabarimiz va oxirida tashkilotlar birliginin kengaytirilgan kengash hayiti yig'ini o'tkazganli e, haqidagi xabarlarimiz bo'ldi qani unday bo'lsa birinchi xabarimizda boshlasak birinchi xabarimiz xitoy rejimi xitoy sayohatlarni tekshirishni yo'l qo'ygan davlatlarga tadit soldi albatta haqiqatan e, xitoyni beshamliki albatta e, nurg'un masalalarda davomli ko'rib turibmiz davomli holatda e, xitoydan so'rash kerak ekan nima qilso'l ya'ni agarda sanga o'xshash xitoy qamal qilgan mazgillardiki e, yo'lsizlii beshamlikini agar boshqa bir davlatlar qilib qolgan bo'lsa xuddo xitoylar o'zini moshinani oldiga etibam yetiboldiaxi shunday yetib oldigan darajada yeti de boshqa hech bir davlatda kirgizmayman marakashdan boshqasi e, kirmasin xitoylar degan gapni qilmadi takshirsin deganegiibu bu darajada de, e, beshamli qilib a e'lon qildi bu xabar fransiya xalqaro radiosini xabarda berildi e, uchinchi yanvar o'nnachi davlat u vaqtida o'nnachi davlat de hunhi yanvar kunisida e, hozir yet g berib qoldi cheklingan davlatlar xitoydin virus xitoy sayohatchilarniki kirsa virus tekshirishininki q manfiy chiqishi kerakligini talab qil davlatlar bu xitoydin davlatlarniki xitoy yo'lovchilarnin takshirishsiniqiniki manfiy bo'lganligini takshirib shuni ko'zutishi kerak degan qarorni tadbirni olgandi kilam bu mavnun tashqi ishlar ministrliginiki bayonatchisi mavnum nima qilib bayonot e'lon qilib buni butunlay kollektiv siyosiy o'yin kanligi ba'zi davlatlar faqat xitoy sayohatchilargagin kirish chakliini qo'ydia buning ilmiy asosi yo'q bu ishlarni qabul qil'li bo'lmaydi deb bildri bu bayonotc shundoq qilib xitoy markaziy televiziyasianh yanvar bo'lmasligi xalqarolik obzor orqali javob berib ya'ni bu davlatlarniki xitoy sayohatchi yo'lovchilarniki kasa tkshirish qilgan bo'lishi kerakligi haqidagi tadbirni xalqarolik obzor e'lon qilib xitoy amirika vakillikidiki bu davlatlar xitoydan echivotishini talab qilgan edi xitoy rasmiy echiyotgan bir paytda yana bir qaytim ovarchilik paydo qilishga urinyatdi ovarchilik qilisha boshidi debana yiqinda xitoya qatigan chigradin kirishni kontrol qilish tadbirlari kollikdeb siyosiy o'yin shunday qilib buni mahsti xitoyni kontrol qilish va yetim qoldirish uchun virus yuqum obtini xitoyga ortishga uringan bir o'yundir deb tasvirlagan emdi o'ylab baqaydigan yani. bu darajada navbatda hozir amerika angliya Kanada shu davlatlar 14 davlat cheklab chaklab bo'lgan juma kuni yana germaniya belgiya avstriya uch davlat qo'shildib hozir 17 davlat har qanday xitoy bu davlatlar kirishdan burun

n kelgan bo'lsinmi chuqum xitoy u kelgan xitoydan har qanday yo'lga chiqishdan burun shu joyda olan salomatlik tekshiris isboti bo'lishi virusni yuqumlanmagan bo'lishi ekanligini tayvan o'zini bir milliti buni talab qilayotgan vaqtida san boshqalarga nima deyish haqqing bor ekan shu darajada xo'sh yana bir xabarimizga kelsak kini xabrimiz

bir siyasi xətərdən uh, məsləhət bir şirkti boğan Euro-Asiya qoruhinin uh, dökülatı da. isi Xi Jinping hüquqini, yəni Xi Jinping hüquqini ən zor dərəcədə mərkəzləşdirgən bolub, o bu yıl dünyadiki ikinci çox siyasi xətərdən təşkil qədədu deb uh, bu şəkildə analiz qılgan. Uh, 3 yanvar eylən qədində bu uh, dökülat, 2023-cü yıllıq 10 çox siyasi xətər degan doklatni e'lon qilib mushu e, tashkilotningki e, raisi ian e, bramer tashkilotni raisiae dediki ya'ni shi siyosat kun tartibini qo'yish va ilgari surishda hech qanday to'solg'i yo'q darajada butun raqiblarni hammasini yo'q qilayotganlik uning qarshi fikrdaki kishi har vaqt xatolik sodir qilishi mumkin

Bu noktadan karanda, Hıtay dünyanın tenişliği ve mukumluğuna e, bir gırbır hater şekillendirdi, tehdit deyip, e, de, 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 bu sözüne de, devam edildi. Hoş, yani bir haberimiz gelsek. E, üçüncü aviyam etkisi deniz sınıkını başladı. Mağazulü haberimiz. Kadirli hem de e, aviyam etkinin gibi çıkan vaxtı zamanı ruhun e,

xitoy biz sayoyat uchun shmiz harbiy jiatni ishlatmaymiz deb uni setib oludi va turkiyaga nurg'un va'dalarni berib shu ua turkiyani istanbul bo'g'uzini otkul qo'ysan nurg'un sh shu vaqtda biz turkiyaga nurg'un millionlarchi sayatchini aatmiz deb harbiy paraxodga aylantirib butunlay yasaydigan ini yasab quralini o'rntib ikki ming o'n uchkinchi yilda xizmatga kirishtirdi ikkinchi xitoynin bir o'ikson ism bilan shandong deb atalgan ichkinchi aviomadkisi shandon bo'lsa bu l ko'paytirlgan nusxsi opma o'xshash shuninga qarab turib ichkingi qatan birini yasab chiqdi xitoy ikki ming o'n yettinchi yil xizmatga kurishtirdi buloyava ishlab chiqarida o'ziga xos bir shaklda ishlagan uckinchi aviyomatkisi xitoy navbatda hozir dengiz armiyasi jiatida dunyoning eng ko'p paroxodga ega bir armiya ang chong armiyasi bo'lish bilan ikki ming o'ttiz beshinchi yilgacha kam deganda olti avi qurishni pilallayotganligi xitoynin buni bildirgan bu xabarda xo'sh yana bir xabarimizga kelsak shanxay aholisinin 70 prsentini xitoy virusi bilan yuqumlanganligi bildirilmoqda mavzuli xabarimiz albatta xitoy virusni hozir xitoyning butun shaharlarda qaa shiddat bilan bunin qarshi nurg'un davlatlar tadbirlarni e'looi xitoy e'lon qilgan mshu ba'zi salliq bu bo'maslan bu xabarda bu muhim xabarlardan biri xitoynin o'zining doktorlari kelib qilgan shusan qorapaa tasavvur qilaydi yuqum tadbirlarnin qanchalik esihiayotganligini aniq kori bildi bu shanxay ujin dobosligi va shaharlik xitoy virusi maslahatchilar hayitinin a'zosi chin orjin degan bir xitoy kommunist partiyasininki

ya'ni ikki oy taqilib qilishini keltirib chiqargan ilgarisha aytishdan burungi ikki oy taqilib qilishni keltirib chiqargan yuqumda kang ko'lamlik sinoqlardan qo'llanilganli karantin markazida ayri o'tilgan musbat kasalliklarni ko'pinchisida kasallik alomatlari ko'rilmaganligini bildiribdi o'z vaqtidaki hozir yuqum shunchalik kang tarqaldiki nupsni yetmish protsentiga yuqum tarqalib bo'lgan bo'lishi mumkin deb buni ifoatlayoti bu chin <coughs> yana Rijin

Muşu ayının ahirde en yukarı pelliğe çıkışını mülçerle avat kallakını bildir Ama bununla karşı Muşu'nda özü elan kutkan bunun karab durup Kıhtay dünyaya hem uçuk beğenmeyen malumatlarını başka devletler tedbir alsa bunun kaçı çalışıyordu. Yine deydi ki bu merkezde deydi 8. yanvardan başlayıp çigralarından eşleşmiş aldığımız diki. bir gün mesela bir gündün başlayıp çigralarından eşleşmiş Kıhtay. E, 22. yanvar başlayan bahar bayramı ba. var. davlat ichi sayohatni eshishi bilan yangi variantlarni yani, ko'paydi al haqida ogohlantirgan xitoyni bu markazi hozir buganoha ichayotgan bo'lsan yigirma ichkun bu bahor bayrami bu mazgilda kydidei navbata dunyoni kutayotgan bu fojia sabablinurg'un davlatlar xitoy yo'lovchilarga qarata har xil tadbirlarni yo'l qo'yadiya qo'rqinhli bir e, raqamlar soldi bu albatta xo'sh e, e, yana xabirdə, bir xabarimizga kelsa, natoning sobiq amaldori tayvanni ziyorat qildi mavzuli xabarimiz shimoliy atantlak tashkilotining sobiq amaldori bosh kotibi andres fog Rasmussen tayvanda ziyoratda bo'lib tayvan prezidenti sayyoma bilan ko'rishgan va bu ko'rishda demokratik davlatlarni tayvan masalasida ittifoqlashishga chaqirdi Rasmussen. fransiya xabar agentlini to'rtinchi yanvardagi xabarda berildi bu xabar Rasmussen bu ko'rishda demokratik davlatlarni ishtibo qilishib mustabidlikning kuchayishiga qarshi turishi kerakligini ogohlantirgan u yana tayvandan o'zining kelgusini o'zi bekitish o'zi qaror qilish kılış, qaror qilishia balgilashiga ruxsat qilinishi kerak degan so'zni hmm. qildibu so'zda xabar yanashu shu tayvan prezidenti sayyoma bilan ko'rishib

va bu nasipux tayvan ziyoratining keyin bu atrof tayvanda butun bu rayonda jiddiy maniverni ko'paytishi rayondagi vaziyatni kaskinlashganligi har doimi kundalik va haftalik suhbatlarimizda huzura at, bo' xitoy hatto e, tayvanda boshqa bir davlatlar bilan e, aloqa qilishnimi mu, diplomatik munosabat o'rnatishnimi rasmiy aloqa qilishini holadi qis chiqib keldi hammasiga g'inshiydi ammo shunday qilib tursin ham to Ə məşə. Ən yəqin məşə Nansipilosi xanının ziyarətindən ki, xuddi içini içib atkandaklam. Tayvanı qara bassa, Kündüdükdə Amerika və onun ittifaqdaşları nürgün dövlətlər arıq-arıqdan diplomatını əvətp bu halda köpləb ziyarət qulduradı. Xitay həməsinə qışıb atadı. Az ziyarət edib getdi. Bu onu qıb getdi. Bu bunu qıb getdi deyə qahşaplam. Fransa xəbər agentliğinin xəbərdə Səyyəmət Yekşənbeküdükün ilik sözdə Xitayın Tayvan ətrafındakı hərbi hərəkətin bu ikki taraf munosibatni saqlashga poydasi yo'qligini bildirgan aa qancha qilsanmi qilva qidi deb o'zini nurg'in sodir dedi tayvan xalqining kalgusina tayvanning kalgusini yigirma uch millionlik tayvan xalqqi bekitii deb xo'sh yevropa ittifoqi xitoy sayohatchilarni tekshirish

kelib chiqqan sog'lomlik va bexatarlik masalasida qandaq taqobul turibmiz degan muzokara qilish uchun bir yerga jam bo'ldi e, to'rtinchi yanvardagi amerika am xabarda italiya fransiya ispaniya va yevropa ittifoqi a'zoi boshqa davlatlar boshlamchi bo'lib yevropa ittifoqini ichida xitoydan kelgan yo'lovchilarga qarata sog'lomliqi tekshirish masalasini yo'lga qo'ygandi bu yiginhdim burun amdi e, yevropa ittifoqi bayonatchisi temmei b muqajam bo keyin so'zida de ki, yevropa ittifoqi a'zo ko'p sandaki davlatlarni xitoy sayohatchilarga qarata yo'lga qo'ygan chaklimini qo'laydiganligini bildirdi hammamizga e, ma'lum amerika boshdi keyin angliya qo'shildi degandek butun barliq sayohatchilarga xitoydan keldi sog'lomliqshi takshirish tekşür, talibini e'lon qildi ba'zi osiyodaki e, davlatlarni yuqumnin ko'pyishi sababidan xitoy sayohatchilarga qo'ygan çeklimini aşırırdı. Amma bu abay çıxan 24-cü məsələmdə bu Xitayın kəşigirmü şu vətənimiz Ürümçdə 24 Noyabrdakı bu paja, ot paja asının götürülən qatlıq namayişlərindən kin. Bütünlə biznə vətənimiz hazırgəçə qamalda durub atqan ruh halıqımız olsun. Xitayın kökləb namayiş qılışı ilə Xitay arxığı çəkinishə məcbur olan təbii siyasətlərdən özünün taxtidan ənsər də Xitay bütünlə iç vətəmdə salanlarca hətta bu adamdı toyuqsuz əməldən qaldırıb ölğənlərinin sayı şiddət ilə eşib oturdu. Yuqumlanığı üçün məşhndaq tez sürəti eşib oturdum. Amma heç qında məlumatını bütünlər hətta özünün xalığı kimi elan qılmayınız bunun dekindən deyəndəkin bu dünya səhiyyə təşkilatına ikinci cəhətin elan qıldığını bildirən bolsun. o xato ma'lumot e'lon qili uchun dunyo sahiya tashkiloti buni ishonmaydiganligini bildirib kelyottidi masalan ikkinchi keckingi xabarimizg keyingi xabar qarsaq e, i hozir yana bir xabarimiz kelayli dunyo sahiya tashkiloti Xitoyning solliq ma'lumotlarga ishonmaydiganligini e'lon qildi ha'mamiz chunki boshda bu e'lon qilmaymiz degan kekin ichki jihatni e'lon qildiliini bildirgan. biz kunlik ma'lumotni ma'lumotniyatkumiz deb e'lon qilayotgan soliq ma'lumotlar Xitoyning aqliga uyg'un kelmaydigan həmmə biz bildiğən şəkildə 1000-ni bir göstərdikləri üçün əməliyyatdəki bənzərini görüb bununla fütində bu salıq məlumatları işənmədiyini elan qıldı. Bu xəbər Dünya Səhiyyə Təşkilatı Ciddi Sağlamlıq Direktoriyası proqramının direktoru Michael Ryan Xitaydan yüz verib atdığı bu dərəcədə şiddətli olan yayılan atqan kəsalı Xitay virusu məsuliyyət bəyanatında Dünya Səhiyyə Təşkilatının Xitay rejimi təmin edən virus haqqındaki salıq məlumatlara ismaydianliini bildirdi andi de bu e, deydiku so'zida biz yamia andish qili lekin biz Xitoy o'rtaqlashgan naki salliq ma'lumotlarni to'g'ri ekanligiga ishonmaymiz dedi va xitoyda de, virusning tez sur'atda ko'payishi dunyoning har qaysi joylarida andish paydo qilayotganligini takidladi Michael Ryan Xitoyning barliq sallih ma'lumotlarini yanada to'liq, chunki biz o'z vaqtida kunlik xabarimizni ba nimalarni talab qildi dunyo savat tashkiloti butun taxtiyotan qanchasi kasal bo'lgan jiddiy o'lgan qancha bu salliq ma'lumotlarni yana o'rtoqlashmayodi biz hozir xitoy o'rtaqlashgan kasallik to'g'risidagi solliq ma'lumotlar doktorxonada yetish nisbati iyg'ir kasal bo'lgan bemorlarni soni qazo qilanar soniga ishonmaymiz degan shaklda bayon e'lon qildi shuning uchun bu davlatlarni kun sui ko'plagan cheklangan talab qilgan qattiq tadbir ag'an davlatlarni sifiga qo'shilyopdi xo'sh endi bir xabarimizga olsak xitoy bosh alchisi turkiyaga javob berib yana jinoyatlarni yushirishga tirishdi mavzuqadrli ko'rmalarmiz albatta xitoyni nomussizligi beshamligi qilchilik yana hijil bo'lisna yo'q ekanligi bu xabarni mu ruvshan chiqdi hammamizga мәлім біз жүгірімі өткен елі өкет тұғанды, жүгірімі тұққызынде декабір күні Түркия Ташқышыла министрі Мәуіт Чауыш оғылы әңқарада бүтін ақпарат ә, ә, мұқпырларының әмісіне еғіп, Елік Ташқышыла Министерліғының елік қызмет төкіләті қыды бәді болған параңда ә, Қытай Түркия мұнасырттан еріклі шватқалылығы ұйғыр xitoynin beshamlik bilan numussizlarcha uyg'urlarni talab qiliyotganligi iqomatda yashayotgan bo'lsin hatto turkiya puhrosi bo'lgan uyg'urlarni talab qiliyotganligi aslo turkiyani bamiganligi haqida biz xabar bergan g'ug'ul qo'g'an bir xabar shu vaqtida xitay bunia bu anqrd turkiyяniki bu xitаy liu shabin bu maxluq bashinji yanvar muxbirlarni kut kütüvel kutib olish yig'ini o'rnalashturib bu yerda e, bechora o'zimi deyolmay chunki keyindi ekranga chiqib qolgan ekranni ko'rgan oldida bir cho'ng bir ekranda xitoychi xatni asta surprizadi birisi bechora xitoy muxbirlar deydigan gapini yod adalanmay oldia yuzbegan narsani har mang'a vaqtida asta asta manda xitoychi xat chong ekrandaka o'sha darajada bechora

numissizlarchi xabarda ha shunday dediki shu muxbirlarni kutuvlish yig'inda biz talab qilib biz oldi burun turkiya hayitini kelishini kutyapmiz talab qilib qo'ydik lekin turkiya afsuski ya'ni absuslanarli baxtga qarshi turkiya javob bermay turib oldi deb eplam choplab qo'yilgan gapham bu darajada numissiz yani. yani, yana biz hatni hayatını, turkia hatni kelishini kutibmiz biz samimiylik bilan kutyapmiz biz u yerda hech qandoq bir hatto deydiki butun shu e, arqanda jihatda tansiz muomala qilmaganligi barobar muomil qilyotganligi e, islom davlatlari bilan bo'lgan munosabatni xitoyni ajoyib yaxshi tamom yaxshi islom dunyodagi urg'un atalmish bu davlatlar bilan bo'lgan munosabati sini ular bilan yaxshi ekanligi yerda zulmni yo'q ekanligini bildirmaydi ekan ə numus qılmazdan Xitayın İslam düşmənliyi ilə qarışdırırdıqlarını etdi hətta. Dünyadakı ən çox İslam düşməni İslam düşmənliyi ilə qarışdırırmış. O deyəndə ki, biz Şinyaq münasibət məsələlərdə həmişə uçquşqarı bulduq. Qərb tərəfdən xəbəri bütünlüyə alğan bu Amerikanın siyasi oyunu, o bu deyəndə səfsetiləndi. qatnashib u xitoyni atalmishmishu olti yildan faqat uyat bo'la terrorlik va mashhurlimih nimaga asabiylik qarshi chiqayotganligini olti yildan buyon terrorlik yuz berib bahmag'alligni atalmish shinjonda yolg'onchiliklar bu g'arib tarat qilradgan yolg'onchiliklar haqiqatni yopolmaydi u bu degandek numissizlik qilib deydiki niminda bu daom axborotga chiqqan chet eldiki butun xitoyni uyg'urnin tuqin İnsan filan dilmeyi duramaydı hem de. Hemimiz çıkıdı, akbaratın ah aldı çıkıdı. Kim çıksa, Engilya'daki başlı elçi çıksa mı, Amerika'daki çıksa mı, benim, benim şincanlı nurgun uygur dostlarım var. Acayip yaşayabildi dedi. Bu insan hakikaten ya, yalgançılıkla böyle oldu ya. Ya Uyghur dostlarım var, hem onların tili ve dini kogduluğu var. Ee, Amerika'nın Hıhtay'dan paydalanıp, Şincan'dan paydalanıp, Hıhtay'dan buni biz bilamiz deau shundadir deydi va xitoy turkiya oisizniki bo jinoyatchilari almashtirish kelishimi qilib chunki mavlicha bmidu qayturmadu va qayturmaymiz degan shunina ishorat qildi dediki milliti yoki etiqodi uni adolatdan qochirolmymlio so'ziga de. qildida milliti turik bo'lishi yoki etiqodi musulmon bo'lishi shu darajada biz qayturadi qayturmaymiz degan so'ziga iymon qiloa m shu darajada numisizham va nima unday desa hozir butun dunyo cheklayo virus masalasida karantin qilish vaksina amlatgan bo'lish kasal chiqmaslik degan masala turkiyada balki a buni yo'l qo'yishi mumkin buni qilib 8. yanvardan boshlab chegara butunlay echildi sayohatchilar guldurlab keldi turkiyagash kammakchihoir xitoyda to'qson presentin eshib ketdi vaksina amlagan nisbat

bizlarni ehintirgan bir ish xitoy tolibon hokimiyat kagandn buyan bu yerda o'zini nufuzini qurish uchun qilmaquyg'urlarni talab qildi uni rad qilanlekin kashki bu munosabat bo'lmagan bo'lshu boshqa bir davlat chiqmaganmi degandek har birimizni o'ylandirmay qolmadi bu kelishim xitoy bilan bo'lgan bu kelishim ikki ming yigirma birinchi yili afg'onistonda huquqni bn Talibanның e, çet el tüncü bulup bir çet el şirketi bilen tüzgen en çok enerjiye kilişimi Taliban hükümeti Hıhtay şirketi bilen Afganistan'ın şimalde nift işlep çıkılış doğrusu da kilişim imzalıgan bulup e, kilişimden müddeti 25 yıl. Taliban bayanatçısı Zebihullah Mücahit'in bayanatı karar edildi. Atalmış hatta bunu niftini, niftini bu shu e, amudaryo o'ymonliqida chiqqan e, neftni chiqarmoqchi bo'lgan shirkat bizning sharq turkistondaki atalmish shinjon o'rta osiyo nefit va tabiiy gaz shirkiti ya'ni kapek degan bir shirkat chiqarmoqchi e, ekan amudaryo o'ymonliqida neft chiqarishni ustiga olgan mau xitoyniki afg'onistonniki va ungashu e, bosh aljisga afg'onistonniki endi bu yerda <coughs> kabulda o'tkazilgan muhbirlarni kutib olish yig'inda xitoyning afg'oniston turishi bosh elchisi alhisi yu bu haqida so'z qilib amu daryo nftx xitoy bilan afg'oniston o'rtarsidagi muhim bir plan muhim bir e, hamkorlik bo'di shunqa dedi sabiullo mujohidning bayonotiga qaraganda xitoy shirkati bu turga yilig'a 150 million dollar mablag' soldigan bo'lib bu mablag' 3 yilda 540 million dollarga chiqad ekan Toxtamdan müddeti 25 yıl. Taliban hükümeti pay ölüşünü 75 prisen geçi çıxır alaydı. Toxtamda. 75 prisen geçi çıxırış e, ölüşünü. yetküzüş salahiyeti var. Lakin aldı birden hazır. Tüncümüş toxtamdan başlayıp. 20 prisenge çıxan neftinin 20 şirik olanı. 80 prisentini Xtay aldı deyin yapımdı. Bu ne mi diyen bir insan nimdi sulabiyyadandı. Bu indi Nurgon axbaratadı qolğulqozdıp etdi çünki bu yerdə Xitayının Afğanıstandakı mövcudluğunu güclətdirən bir hərəkət olğanlıqı bununken. Hətta yana yəni bir tərəfdən Bolam emas Xitayının yana yəni bir şirkətinin Afğanıstanın şərqitdakı loqal rayonunda mis kenini höddigə eləşdiğə doğrusa söhbətləşib atdığına axbaratlarda tilgə gəldildi. Afğanıstanın təbii qaz, mis və az uchul edən mineral maddələri özü çəlgən təbii baylıqlarının qiyməti 1 trilyon dollardan oshilganligi taxmin qilinmoqda mo'lcharlanmoqda xo'sh yana bir xabarimiz kelayli tashkilotlar birligining kengaytirlgan kengash hayiti yig'ini o'tkazildiavzuaiz qadrli ko'rmalarimiz albatta xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi turkiyada e, markaziy turkiyada bo'lish bilan dunyoning har qaysi joylarida a'zo tashkilotlari va turkiya tashkilotlar bilan niyada kuchli e, nurg'un hizmetlerini aktif şekilde kılıvatıdı. Bu mu? E, bir e, yığılış oldu buldu. Altın var. İstanbul Valiliği Meclisi de İstanbul Valiliği'nin meclis e, zade de, da Teşkilatlar Birliği'nin kena kine itilgen kena hey iti, yığını geçirdi bu yerde. bütün bu yığınla elbette evet, barlık azamış o. Teşkilatlar Birliği adı ki reisleri, Ve, ə ağlımla akademiklə digəndəki köpsəndəki kişi qatnaşqan bu yığın Qurani kürəm Şərq Türqustan və ə, Türkiyənin istiklal marşitindən kin başlanıb təşkilatlar birdə geri əsə Hidayətullah Oğuzxanın bu yerdə rəhbərlərə məsuliyyətə xitab qılışı ilə başlandı. Təşkilatlar birlikinin ki Hidayətullah Oğuzxan əfəndim bu yerdə shu tashkilotlar birlikning qurilish jarayoni nishoni g'oyisi hozirgi holatga yetguchi bo'lgan jarayonniki butun besib o'tgan agr to'qay musobilar bularni tafsili to'xtalib o'ti orqidan tashkilotlar birlik unushtirilgan e, bir film qo'yilgand ekin sharq turkiston o'limolar birligi raisi e, doktor otaulla shahyor e, ustoz buyada so'z qilib sharq turkiston davosii tashkillik harakat qilishni birlikda harakat qilishnin qanchalik muhim ekanligi haqida so'z qildi shundaa e, tashkilotlar birligining muabin e, raisi nurmuhammad turkistani e, avstraliyada bo'lgan to'r orqiliq e, yig'inda so'z qilib e, tashkilotlar birligininki e, tashqi ishlar xizmati haqida doklot berdi va bu yil ichida qilishga tegishli diplomatik qadamlar haqida alohida to'xtaldi yig'in ahliga e, bu masalani sundi orqadan tashkilotlar birligi bosh kotifi abdurishtaminoji birlikningzomnomisini o'qib o'tgandan keyin oldingi bir yillik xizmat haqida tavsiliy to'klat berdi va yangi tashkilot qurilmisini e'lon qildi tashkilotnin qurilmisi hozir bu shaklda bo'ldi banda tashkilotlar birligini moliya mas'uli birliknin oldingi yillik chiqim ahvoli va bu yilliq hamho'ta haqida to'katrd oxirida yig'in qatnashkuchlari ayrim ayrim söz qılıb idi ki, məsul şəxslər və qatnashqıçılar təşkilatlar birlikinin bundan burunğa xidmətlər və gələcəyi planına əlaqədar təklif fikirlərini oturup qoydu. Nəmi yaxşı qılın, nəmi qılınmadı, nəmi qılışımız gərək digəndə ki, məsəllərdə əlbəttə e, bu qeydimliq yığınğa xalqaro şəhər Ruxstan təşkilatlar birlikinin az az 20 təşkilatının məsul rəyləri və cəmiyyət ərbablarından olub 100-ə yaxın e, idarə heyət üzvəsi birbaşa və ya kör arxalıq qatnışib. E, Naaytimuşum

bundan iki nə vaxta dəhəmin yaxşı xidmətlərin royaqca çıxışını vətənimiz üçün bu nurgun gözəl işlərin qilinishini ümid edirik və bulduğanlıq işinimiz Allah subhanahu ta həbdə və taala ömr basaətki gündəlik xəbərimizdə həftə axırda həftəlik xəbərlərimizi körləşəkə aman bağlayaslar. Assalamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkət.